Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Navroz radio kanalida siz bilan diydorlashib turgan ekanmiz. Ana shu onlarni siz u bizga bergan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. U zotning so'nggi rasuli Muhammad alayhi salomga Allohning salovati va salomlari bo'lsin. Payg'ambarimizga ergashgan sahobalar, tobiinlar va ulardan keyingi solih insonlarga Parvardigorimizning rahmatlari yog'ilsin. Xolislik sari dasturining navbatdagi sonini tinglar ekansiz, biz g'ariblarning ham haqimizga duo qilib qo'yishingizni so'raymiz. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z hadis shariflarida duo ibodatdir deganlar. Bir mo'min boshqa birodariga yaxshilik tilab Allohdan xolis so'rasa, inshaalloh Parvardigorimiz bu duoni ijobat aylaydi. Payg'ambarimiz o'g'itlari. Imom Zahabiyning katta gunohlar kitobida kelgan navbatdagi gunohning nomi insonning o'z nasabidan tonishi deb ataladi. Sa'd radhiyallohu anhu'dan payg'ambar alayhisalom aytadilar: "Kimki otasi emasligini bila turib, otasidan boshqa kishini otam deb iddao qilsa, unga jannat haromdir." Buxoriy rivoyati. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan payg'ambar alayhisalom aytadilar: "Otalaringizdan yuz o'girmanglar. Kim otasidan yuz o'girsa, u kofir bo'libdi." Buxoriy rivoyati. Yazid ibn Shurayk aytadilar: "Ali radhiyallohu anhu'ning minbarda xitob qilayotganlarini ko'rdim. U kishi aytardilar: "Yo'q, Allohga qasamki, bizning oldimizda Allohning kitobidan va ushbu sahifadagi narsadan boshqa o'qiydigan kitobimiz yo'q." So'ng sahifani ochdilar. Unda payg'ambar alayhisalomning ushbu so'zlari bor edi: "Madina, ya'ni Ayrdan Savrgacha Muharram hurmatlidir. Kimki bu yerda yangi ish bid'at paydo qilsa yoki bid'atchiga joy boshpana bersa, unga Allohning, farishtalarining va barcha insonlarning la'nati bo'lar. Alloh qiyomat kunida unday kimsaning na farz, na nafil ibodatlarini qabul qilmas. Kimki otasidan boshqa kishini otam deb iddao qilsa yoki o'zini xo'jayinlardan boshqa kishilarga mansub deb bilsa, ya'ni qul xo'jayinidan boshqa kishining quliman deb da'vo qilsa, unga Allohning, farishtalarining va barcha insonlarning la'nati bo'lar. Alloh qiyomat kunida unday kimsaning na farz, na nafil ibodatlarini qabul qilmas." Buxoriy rivoyat. Abu Zarr radhiyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qaysi bir kimsa bila turib, otasidan boshqa kishini otam deb iddao qilsa, u aniq kofir bo'libdi. Kimki o'ziniki bo'lmagan narsani meniki deb da'vo qilsa, bizdan emas. Unday kimsa o'ziga do'zaxdan joy hozirlab olaversin. Kimki bir kishini kofir deb nomlasa yoki Allohning dushmani desa va u kishi bunday bo'lmasa, aytgan so'zi uning o'ziga qaytadi." Muslim rivoyati. Allohdan avf, afiyat hamda o'zi suygan, rozi bo'lgan amallarga muvaffaq etishini so'raymiz. Albatta, u saxovatli, marhamatli zotdir. Sahobai kiromlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan davrdosh bo'lgan, uzot sharifning o'zlaridan tahsil olgan ashobi kirom mu'minlarga ommadan xitob qilmishlar. Bugun navbat Sarvar-i Koinot sallallohu alayhi vasallam bilan birga yurgan va kibor sahobiylardan biri bo'lmish Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu ning o'g'itlariga quloq tutamiz. Ey gunoh ish qilgan kishi, qilgan gunohingdan keyingi yomon oqibatdan amin bo'lma. Hech bir gunoh yo'qki, uni qilganingdan so'ng yanada kattasi orqasidan kelmasin. Zero gunoh qilayotganingda o'ng va chap tomoningdagi farishtalardan uyalmasliging sodir etgan gunohingdan kattaroqdir. Alloh taolo seni haqingda qanday hukm chiqarishini bilmay turib, kulishing qilgan gunohingdan ham kattaroq gunohdir. Fursatni qo'ldan boy berib qila olmay qolgan bir gunoh ish uchun xafa bo'lishing gunohdan ko'ra kattaroqdir. Gunoh ish qilayotganingda Alloh seni ko'rib turgani holda qalbing cho'chib titramasdan shamolning eshik pardasini shitirlatishidan qo'rqishing sodir etgan gunohingdan kattaroqdir. Xudo xayringni bergur, bilasanmi? Alloh subhanahu va taolo Ayub alayhisalomning qay ishi uchun shunday ko'p sarvatini oldi va kasalliklarga duchor etdi. Bir bechora, bir zolim qo'lidan qutulmoq uchun uning huzuriga keldi. Ayub alayhisalom esa unga yordam bermadi va himoyaga muhtoj u kimsani zolimning zulmidan himoya qilmadi. Ittifoqo Alloh o'z zotini u katta musibatlarga duchor qildi.